Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana bugun biz sizlar bilan 63-chi darsimizning birinchi qismida ko'rishib turibmiz. Ya'ni mavzu logaritmik ifodalarni shakl almashtirish mavzusiga ham yetib keldik. Xo'p, endi demak bu yerda misol yechishni boshlayveramiz. Xo'p, birinchi misolimizda aytilyaptiki, mana shuni hisoblang deyilyapti. Xo'p, demak buni yozishimiz mumkin tenglik deb turib 2ning mana bu 4 ni mana bu darajasiga ko'paytirib yuboraman. Demak 4 taqsim hop loga rifm 3 asosga ko'ra 16 edi. 16 ni esa 2 ning 4-tinchisi deb yozib olaman. Tenglik buni ham yozib olaman. 2 ning mana bu 4 bilamizki logaritmning oldiga tushadi. Ya'ni 4 taqsim 4 ko'paygan loga rifm 3 asosga ko'ra 2 bo'lib qoladi. Mana bu 4 bilan mana bu 4 qisqarib ketdi. Demak qolyapti 1 taqsim logaritm 3 asosga 2. Endi logaritmda shunday xossa borki, agar yozib o'tib ketaman. Hop. Loga rifm a asosga ko'ra b bo'lsa, buni teng 1 taqsim. Hop, loga rifm b asosga ko'ra a deb yozish mumkin. Ya'ni asosni bu yoqqa chiqarib, bu yoqdagi sonni esa asosga tushirib yozish mumkin. Endi bu holatda ham nima qolyapti? 1 taqsim logaritm 3 asosga ko'ra 2. Endi mana bu holatga o'tkazish mumkinmi? Demak, bu holatdan u holatga ham qaytarish mumkin. Hop, ana shu dastlabki holatga qaytaraman. Demak, 2 ning hop, logaritm 2 asosga ko'ra 3 bo'lib qoladi. Hop, logaritmda shunday xosa borki, asosida 2 mi? 2 ning darajasida 2 asosli logaritm turibdi. Demak, mana bu 2 2 ning bir xil bo'lganligi uchun javob 3 ga teng bo'lib qoladi, do'stlar. Mana bu 3 ning o'zi yoziladi. Hop, bu ham logaritmning xossalaridan biri. Demak, bunday deyilgan javob mana E javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, ikkinchi misolimizda aytilyaptiki, sonlardan qaysi biri deyapti, 2dan kichik deyilyapti. Hop, misol M dan boshladik, demak, M teng logaritm 5 asosga 100. Hop, bu yoqda esa logaritm 5 asosga 4. O'rtada minus, buni qanday ko'rsatib bo'lsam bo'ladi? Logaritm 5 asosga ko'ra 100 taqsim 4 deb yozib olsam bo'ladi. To'g'rimi? 100 ni 4 ga bo'lsam necha? 25. Logaritm 5 asosga ko'ra 25 nechaga teng? 2 ga teng. Demak, bu nima? 2 ga teng ekan. Bizda shartga ko'ra 2 dan kichik deyilgan. Bu esa teng. Demak, buni olmaymiz. N dan boshlar endi. Hop, endi nima bo'lyapti? Mana bu 4 ni mana buning darajasiga chiqarib yuboraman. 3'ning 4'ünü çıksalıp. Şunda ne bu logaritm. Hop, 2 asosga ko'ra 3'ning 4'ünü nechaga teng? 81 ga. Ortada minus mu? Demek bitta qilib olsam, ne olup qoladi? Mana bu 9, bunga bo'linma bo'ladi. Yani 81 taqsim 9 olup qoladi. Doğru mu? 81 taqsim 9. Hop, endi bu yerde ne bo'lyapti? Tenglik. Mana bu nima qilyapti? 81 ni 9 ga bo'lsam, logaritm 2 asosga ko'ra 9 bo'lib qoldi, to'g'rimi? Bizning shartimizda esa 2 dan kichik deyilgan. Bu 2 dan katta. Demak, buni ham olmaymiz. N ham ketdi. Xo'p. Endi P ni boshlaymiz. P da nima ekan? Xo'p. P teng ekan. Xo'p, logaritm 6 asosga ko'ra 72 minus logaritm 6 asosga ko'ra 2. Demak, buni bitta qilib olsak 72 taqsim 2 asosda 6. A buni bunga bo'lsak 36 logaritm 6 asosga ko'ra 36 2 ga teng. Demak, bu ham 2 ga teng ekan. Demak, endi bitta qumimiz qoldi. Qu teng. Hop, logaritm 4 asosga ko'ra 16. Logaritm 4 asosga ko'ra 1 taqsim 8. Bularni nima qilsam ko'paytirma qilib yozib olsam bo'ladi, demak. Logaritm 4 asosga ko'ra 16 ko'paygan 1 taqsim 8. Mana bunu bunga bo'lsam, mana bu 2 mi? Bu nechadan kichik? 2 dan kichik. Demak, qaysi javob ekan? D javob ekan, do'stlar. Xo'p, D javob esa mana keltirilgan. Xo'p, do'stlar, 3-chi misolimizda kamchiligi bor. Menimcha ko'pchilikda chiqmagan bo'lsa kerak bu misol. Xo'p, qayerda kamchilik bor? Mana bu yerda 1 emas, bu yerda 3 bo'lgan mana shu yerda. 3 bo'lgan mana 1 ning o'rnida. Ya'ni 3 taqsim logaritm 9 asosga ko'ra 7 bo'lgan darajasida izohda, kubinchi izohda 7 ni. Xo'p, endi ishlaydigan bo'lsak shu holatda 7 ning 1 taqsim 3-darajasi ko'paygan 3 taqsim necha? Logaritm
Rifem 9'a sıkıra 7 dencede. Yani de bana bir bana bana bir çıksar ket demek ketti. Şunları mı kalıyordu? 7 neyin? O 1 tahsım loga rifem 9'a sıkıra 7 kaldı. Boya ayıtı bittim. Oran almıştırış. Yani bana bu bana bu buladı. Yani 7 neyin? Loga rifem 7'a sıkıra 9'ı bu kaladı. Bana bu sürekli çıkarsak. Yani de bu ne çıkartın? 9 getirin. Çünkü bana bu 7, bana 7, bana 1 kaldı. Fakat yine bana bu 9'un özü kaladı bu yerde. Demek 9 degen cevap ise bana B cevapta keltirilgen aziz dostlar. Hop, 4. misalımız ham xuddi shu misalga o'xshash. Buni ham yozib olaman. Mana bu izohda 3 ni 1 taqsim 2-chi darajasi, to'g'rimi? 3 ning 1 taqsim 2-chi darajasi ildiz. Hop, 3 ning 1 taqsim 2-chi darajasi ko'paytirilgan 2 taqsim nimasi? Logaritm 4 asosga ko'ra 3. Tenglik, mana bu 2 bilan mana bu qisqarib ketsa 3 ning hop endi mana bunu 4 ni tepaga chiqarib yozib olaman bir aloq. Logaritm 3 asosga ko'ra 4 deb. Demak, 3lar bir xilmi? Demak, 3 logaritmni tashlab yuboramiz. Faqatgina nechi qoladi? 4 o'zi qoladi. Demak, 4 ga teng bu. Bu esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 5-chi misolimiz ham xuddi mana shu bilan bir xil. Tenglik nima deyman mana bu 5 ni? 1 taqsim 3-chi darajasi ko'paytirilgan 3 taqsim logaritm 4 asosga ko'ra 5-chi daraja 5. Demak 3lar qisqarib ketdi. Nima qolyapti? 5 ning 1 taqsim logaritm 4 asosga ko'ra 5. Endi mana bir mahrajni yo'qotganimizda 5 ning deyman logaritm 5 asosga ko'ra 4 bo'lib qoladi endi bu. Endi mana bu bilan 5 mana bir xil bo'lganligi uchun mana 4 ning o'zi qoladi. Demak javob tariqasida demak 4 ga teng ekan bu. Xo'p, 4 degan javob esa mana D javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, demak 6-chi misolimizda aytilyapti, ushbu sonlardan qaysi biri qolgan 3 tasiga teng emas deyapti. Xo'p, hisoblaymiz. M nimaga teng? M teng mana bu 2 bu yoqqa nima bo'ladi? Kvadrat bo'lib o'tadi. Demak, logaritm 2 asosga ko'ra 8 ning kvadrati 64 minus logaritm 2 asosga ko'ra 4. Mana bu nechiga teng? 6 ga teng. Bu nechiga teng? 2 ga. Hop, demak 6 dan 2 kelsa 4. Demak bu narsa 4 ga teng ekan. M 4 ga teng ekan. Endi n ni topamiz. N teng bu yerda mana bu 2 bunga kvadrat bo'lib o'tadi 5 ga. Demak nima bo'lib qoladi? Logaritm 2 asosga ko'ra 400 minus logaritm 2 asosga ko'ra 25 bo'lib qoladi. Endi tenglik mana bu minusmi? Bularni bo'linma qilib yozsa bo'ladi. Demak logaritm 2 asosga ko'ra 400 taqsim 25 deb yozib olsam bo'ladi buni. Demak tenglik. Xo'p. Endi 400 ni nima qilaman? 25 ga bo'laman. 25 ga bo'lsam nechi? 16. Logaritm 2 asosga ko'ra 16 nechiga teng? 4 ga teng. Bu ham nechiga teng ekan? 4 ga teng ekan. Mana bu m bilan bir xil ekan. Xo'p, bu emas ekan javob. Endi nima keldim? P ga keldim-a? P ga. P P teng ekan. P. Xo'p, P imizda mana bu holat ekan. Demak, uni ham yozib olishim mumkin. Logaritm logaritm 5 asosga ko'ra xo'p, 125 ko'paygan 5. Xo'p, 125 5 ning kubi. Unga 5 ni ko'paytsam 5 ning 4-chi darajasiga bo'ladi. Ya'ni nimaga teng ekan? 4 ga teng ekan do'stlar. Demak, P ham P ham emas ekan. Endi Q ni topamiz. Xo'p, Q'mizda Q teng nima bu? Xo'p, L n natural logaritm ekan. 12 yes bor ekan minus ln 12 ga teng ekan. Bularni bo'linma qilib olsam ln teng hop 12 ga taqsim 12 ga teng. Hop 12 bilan 12 qisqarib ketsa nima qoladi? ln y ga teng. Bu nechiga teng? 1 ga teng. Natural logaritmni asosida y turadi. Y ni y bo'lsa y ning birinchi darajasi mana bu y ga teng. Demak bu 1 ga teng ekan. Qaysi biri qolgan 3 tasiga o'xshamas ekan? Q q o'xshamas ekan, ya'ni q. Aqqu degan javob esa mana D javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, demak 7-chi misolimizda
Tenglik. Soblan giyiliyatı. Bana bunu yazışım mümkün müyün? Logarifm. İki asılsızı göre logarifm. Logo. Deme digene bu? Logarifm 10 asılsızı göre 100 digene. 10 asılsızı göre 100 neçi getin? 2 getin. Çünkü 100 10'nin ikinci derecesi getin. Demek 2 getin yakan. Şimdi logarifm 2 asılsızı göre 2 neçi getin? 1 getin. A, 1 degen cevap ise bana A cevapta kilitirilgen aziz dostlar. Hop 8. misalimiz. Quyidagi sonlarning yaptı. Qaysi biri 2'den küçük değil yaptı. Hop A'dan boşladık demek. A. 2'den küçük mu? Nima degani? Logaritm to'g'risiga ko'ra 2 plus logaritm to'g'risiga ko'ra 8. Ortada plus mu? Demek 8'ni 2'ye ko'paytirib yuborsam bo'ladi. Logaritm. Hop to'g'risiga ko'ra necha qoladi? 16. Bu nechaga teng? 2'ye teng. Endi bizda 2'den küçük deyilgandi. Bu 2'ye teng. Hop. Endi bu javobimiz ekan. Endi B'ga o'tamiz. Hop. B javobimizda nima? Logaritm. 2 asosga ko'ra 36 taqsim 3 bo'ladi bu. 36 taqsim 3 12'ga teng. Bu necha? 2'den katta son bu. 2'den katta bu. Demek bunu ham olmaymiz. Bizda 2'den kichigini toping deyilgan. Endi nimani topamiz? S'ni. Hop. S. Bizda esa qanday logaritm? 2 asosga ko'ra 25. Mana bu 2 nima bo'ladi? Mana bu kvadrat bo'lib o'tadi. Demek logaritm 2 asosga ko'ra 25 bo'lib qoladi va minus logaritm 2 asosga ko'ra yana 25 ekan. A bu nechiga teng? 2 da 1 xilni 1-1dan ayirsak 0 ga teng. Bu nimadan? 2 dan kichik. Demak, qaysi javob ekan? Mana C javob ekan aziz do'stlar. Hop, 9-misolimizda ham mana bu logaritm 5 asosga ko'ra ln ning 5-i. Ya'ni mana bu 5 bu yoqqa o'tadi uning ortiga. Shunda 5 ko'paygan ln y. Natural logaritmni ln y nechiga teng? 1 ga teng. Chunki mana bu yerda y'si bor buni. Demak, mana bu narsa 1 ga teng bo'lib qolsa, mana bu nima bo'lib qoladi? Logaritm 5 asosga ko'ra 5 bo'lib qoladi. Bu nechiga teng bo'ladi? 1 ga teng bo'ladi, do'stlar. 1 degan javob esa mana y javobda keltirilgan. Hop, demak 10-misolimiz. Bu yerda aytilyaptiki, quyidagi sonlardan qaysi biri deyapti 1'dan 1'ga teng emas deyilyapti. 1'ga teng emas. Hop, 1'ga teng emas. A javobdan tekshirishni boshladik demak. A javob. Logaritm 3 asosga ko'ra 12 minus logaritm 3 asosga ko'ra 4. Bu nima degani? Logaritm 3 asosga ko'ra 12 taqsim 4 deb yozib olsam bo'ladimi? 12 ni 4 ga bo'lsam 3. Logaritm 3 asosga ko'ra 3 nechiga teng? 1 ga teng. Bu 1 ga teng ekan. Demak, buni ola olmaymiz. Xo'p, endi B javobga o'tdik. B javobga o'tsak, mana bu nima? Mana 1 taqsim 2 bunga o'tsa, nima qoladi? Izosda 36 qoladi, to'g'rimi? Xo'p, demak, logaritm 4 asosga ko'ra izosda 36 dan 6 chiqadi. 6 plus logaritm hop to'g'risiga ko'ra 2 taqsim 3 bo'lib qoladi. Endi o'rtada yig'indim mana bu yerda, demak 1-1ga ko'paytirib yuborsam bo'ladi 6 bilan 2 taqsim 3. Shunda nima bo'lib qoladi? Logaritm to'g'risiga ko'ra 6 ko'paygan 2 taqsim 3. Mana bu bilan bu ketsa 2 mi bu? 2ni 2ga ko'paysam 4. Logaritm to'g'risiga ko'ra 4 nechiga teng? 1 ga teng. Demak buni ham ola olmas ekanman. Hop, endi yana qaysi? A, B, C'ni tekshirib ko'rsak. C'ni tekshirib ko'rsak, C'ni. Hop, teng. Logaritm 5 asosga 5 125 nechiga teng? 3 ga teng, chunki 125 5 ning kubi. Demak, 3 minus 1 taqsim 2 ko'paygan logaritm 5 asosga ko'ra 625 ekan. 625 nima degani? 5 ning 4-chisi degani. Ko'paytirilgan 4. Bundan bu ketsa 2 mi? 3'dan 2 ketsa 1. Bu ham 1'ga teng ekan, demak C ham. Aslan ola olmas ekan, mana D'ga o'tdim. D echa nima? Hop, mana bu yoqqa ko'paytirma bo'ladi. Logaritm 2 asosga ko'ra 25 ning kvadrati 25 minus
Logaritm 2 sıfırı 30 ekene bu. Hop, 2 sıfırı 30 bu ise ortada manfi, minus. Yani ne mi buladı bu? Logaritm 2 sıfırı 25 tahsım 36. Hop, bana bu nemeden birden küçük. Asos birden katta bu birden küçük bu ise ne mi buladı bu? Küçük buladı birden. Hop, birden küçükini sual soruyor etkenimizde bizden. Demek bu ise bana birden küçük emas, birga teng emas deyilayotgan ekan, birga teng emas bu. Birga kichik bo'lganda teng emas. Demak, qaysi javob bo'lyapti? D javob bo'lyapti aziz do'stlar mana. Demak, do'stlar, shu yerda darsimizni yakunlab turamiz. Kimlik 11-misolni kelgusi darsimizda ko'rasizlar. Ungacha esa xayr. Sog'omon bo'linglar.